Qoraqalpoq xalqining o'ziga xos milliy qadriyatlardan biri o'tov, ya'ni qora uy hisoblanadi. U o'zining qurilishi, ko'rinishi bilan boshqa xalqlar o'tovlardan tubdan farq qiladi. O'tov tiklashda ishlatiladigan ashyolar tayyorlaydigan ustalarni esa mahalliy aholi uchi deyishadi. Ma'lumotlarga qaraganda bu kasb ularga ota meros bo'lar ekan. Qoraqalpog'iston Respublikasining Chimboy tumanida ham ana shunday ota kasbini davom ettirayotgan hunarmandlar ko'p. Navbatdagi lavhada ulardan biri haqida so'z boradi. Chimboy tumani Qoraqalpog'iston Respublikasining eng tarixiy tumanlaridan biri. Hozirda Chimboyda ham boshqa tumanlar kabi ijobiy o'zgarishlar, bunyodkorlik ishlari amalga oshirilmoqda. Tumanga kiraverishda Qoraqalpoq xalqining buyuk shoirlari Berdaq va Kunxo'ja memorial muzeyi va maqbaralariga duch kelasiz. Aslida Berdaq va Kunxo'ja shoirlarining qabri Chimboy tumanidagi Qoraqum Eshon qabristonida joylashgan. Bu joyda esa ramziy qabr tashkillangan. Atrof obodonlashtirilmoqda. Cho'llar vodiyga aylanmoqda. Nukus shahridan deyarli 120 km uzoqlikda joylashgan tuman aholisi bugungi kunda hunarmandchilikni turli yo'nalishlari bilan band. Biz ana shunday hunarmandlardan biri Azamat og'a xonadonida bo'ldik. Bir necha yildan buyon o'tov tayyorlash bilan shug'ullanadigan hunarmandimiz nafaqat kasbini sevadi, balki milliy an'analarini jahonga yoyishni ham niyat qilgan. Ukin festival bo'ldi. 34 mamlakatdan qonaqlar keldi. 34 mamlakatdan qonaqlagandan keyin so o'zimizning Qalbaq milliy qara uyin tanishtirdik. Qatarga da bardik. Qatarga da barganda O'zbekistondan o'nimetlar bardik. Qalbaqdan bir o'zim borib, milliy qara uyimizni tanishtirdik. So hozir aparib, keyin tanishtirib yotirmiz. Aparib. Sizlar bildirishyaptimi? Juda qiziqayotir. Bu qanday qilib ishlanadi? Basta biz hozir bu qo'l minneti hammasi ular sonokda bo'layapti ekanda. Naqshlarni ham shu ustanokdan chiqadi deb. Birma-bir shu videolarini, fotolarini istayotgan shu qizlarimiz, bezikdan qizlarimiz istaydi. Solan men birma-bir videoga tushirib olib ketib, hammasini ko'rsatdim. Shu kezda ular qiz ag'ashni iyilayotganini, qanday istayotganini, minnetini ko'rib, ular juda baxa berdi. Mavsumga qarab o'tov bezaklari ham o'zgaradi. Aytishlaricha yozda mana shu kabi qamishlardan o'ralgan o'tovga chivinlar yaqinlasha olmas ekan. Bunda da apoy shi to'qqanda da bularga arnovli o'zining jibimiz bor. Masalan, rezina aralashganiki, endi bizlar istin chiqqan traktor mashina balonlarini hozir kunga olyapmiz. Endi shig'im jeyin shig'indiga chiqarilgan. Bu 20 yil, 30 yil davomida kunda, javonda, issiqda, suvda tursa-da uzilmaydi. So'z bekkemlik menki mana qo'yib olamiz, ham o'rtasini menki de közlük naqsı alınamız. Közlük naqsı degen mineki, bu bizlere 4-5 kvadratik usulunda boladı. Bu jat nazirlerden saqlam mönüsünde. Jeşidin parkı, mineki bunun artkı tarifi hem aldıngı tarifi bunun iki tarifi de bir xil boladı. Bir de boladı. Hem bu narqamızdan toqladı. Narqamız bu kumluq jerde 2-3 yıldan beri su içpegen qatta qamız boladı. Azamat og'a o'z xonadonida mehmon uylarini ham tashkil qilgan. Hozirda bu yerga kelgan xorijiy mehmonlar Qoraqalpoq milliy madaniyatini ko'rish, o'ziga xos taomlarini birga tayyorlab, o'tov yasash jarayoniga guvoh bo'lishlari mumkin. Bu og'ashga oldin suv quyib olamiz. Suv quygandan keyin bu og'ashimiz o'tda turadi. 15 minut, 20 minut turadi. Ulkan og'ashlarimiz. Odan keyin bir shengberga olib, ulgimizga salib, ushlab olib, iyilaymiz. Bularga 3 og'ashdan ketadi. Bularni to'g'in deyiladi. Bassani Ақтал кезінде тоғын қып үйіп аламыз бұны. Сол бәр кезінде жылдың бір мәрте істенеді. Бұл ақтал ағашымыз егіннен кейін тоғын болады. Тоғыннан кейін бұл қайттан және тез ағашымызға салып, бұны шаңырақ қыламыз. Qoraqalpoq tilida qora uy nomi bilan ataluvchi o'tovlarning narxlari shakli va diametridan kelib chiqib 15 million so'mdan 20 milliongacha baholanadi. Tobora xorijliklarni qiziqishi ortayotgan ushbu o'tovlarni tez orada chet davlatlarga ham yetkazib berish harakatidamiz, deydi hunarmandimiz.